12 oy. Shohi fayzli sulton. Allohning rahmati yog'ilgan har on. 30 kunlik aziz bo'lgani mehmon, oylarning nurisan. Xayr Ramazon. Rohat berib tanga, toptirib najot. Har oni g'animat, har oni savob. Endi kelganingda yig'latib nahot, ketmoqdasan nurim, xayr Ramazon. Bor yo'g'i bir oyda topib nihoya, 12 oy kunga bo'lib kifoya. Savoblaring yog'dirib oshib qir qoya, ketmoqdasan nurim, xayr Ramazon. Daqiqasin daqiq bildik, bilmadik. Qadringni qadrni topdik, topmadik. Yaxshiliklar ortidan chopdik, chopmadik. Ketmoqdasan nurim, xayr Ramazon. 12 oy bo'lsang qaniydi mehmon. Mahsharda boshimizga bo'lib soyabon, yo'llarimiz yoritgan ey ulug' sarbon, ketmoqdasan nurim, xayr Ramazon. Intiqlik ichinda kutib intizor, keyingi kelguningcha bo'lib senga zor. Kelib ket, yo'ling tushsa yana-chi bir bor. Ketma, habibim, nuri, mohi Ramazon.